Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 28 noyabr 2022 yil Toshkentdan prymoy Moskvaga mana reysimiz yo'lga chiqdi. Aka, shu reysimiz yoqdimi sizlarga? Qulaylik taraflari bormi sizlarga shuni? Xudo xolasa endi mana shu reyslarimiz har doim bo'ladi. Hozircha haftaga 2 reys. Xudo xolasa cheriz bo'ladi. Oxiriga borib har kuni xudo xolasa Toshkentdan ham Moskvadan ham har kuni reyslar qo'yamiz. Agar mana shu yoqqan bo'lsa bir dona like, podpisa bosib qo'ysanglar shu keng tarqalish uchun aka-ukalar ko'rib ishonch hosil qilish uchun. Qanday borsanglar xuddi shunday gapirib tashlayveringlar. Farqi yo'q. Zo'r bo'lsa zo'r, qishiq joyi bo'lsa qishiq joyini ham aytaverasizlar. Sog'lik, omonlik, yaxshi yetolinglar hammalaringiz.